Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz BeamRump degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yinda biz mashinalarni test drive qilamiz, ya'ni crash test deydi bu o'yinni. Xo'p, bizada mission 1, mission 2 bular hammasi bajarilgan ekan. Tak, qaysi bajarilmay qolib ketdi? Sekin boraylik. Mana kiyimiz. Mission 20-ga kiyimiz. Biz mana shu mashina hozir. Bu mashina endi Jeep deymizmi, Toyota deymizmi, nima bo'lsa nimadirda. Xullas, ana shu mashinani biz pachag'ini chiqarishimiz kerak. Hayda, brat. Yo, buril, buril. Ha, shunday buril. Daqarang, shaqarang bo'lib. To'xta. Ana shunday. Молодец. Bu yoqda uchirib ham bo'lmas ekan. To'g'rimizda qilib burilamiz. Mana bitta yeydilar. Qayerga yetamiz endi? O, bu yerga tushmaslik kerak ekan, bu yerga tushmaslik kerak ekan. Yo'q, u tarafga ketamiz. Qani, yo'l, qani yo'l. To'g'ri ketamiz mana shunday. Yo'q, bu yo'l ketilmas ekan. Pajar chiqdi mashina. Mashina oldi banan ketdi, yo'qoldi. Brat, bir tezlashtirib yubormaymizmi? Da, shunaqa qilar ekan. Tak, mana shu yo'l bo'lsa, bular daraxtni kim qo'yib qo'yibdi, ey? Tushib ketyapti bu. To'xtanglar. Bitta boshqatdan qo'yib yuboramiz. Bitta boshqatdan. Yo'lni o'rganmadi mana hali. Ne olib ketilar ekan yo'l? Pastga qarab ketilar ekanda yo'l. Finish ekan. Bo'ldi, tushundim. Tak, bosdik unda. Bitta 3 XP dedilar, mana yeb oldilar boshini. Buril, o'ngga buril. Yaxshi. Buncha yemaydi-da. Tagi mashina yo'q-da, buni tagli mashina emas. Davay. Mashina bitta o'taylik. Davay. Oy, молодец. Bitta to'g'rimizli burilish deyapman. Garang ketdi gurushtilmi, dilushtilmi ketdi-da. Yana shu yerdan ketamiz. Ana shu past holda bitta keyin finishcha paydo bo'ladi-da. Voy, sekin. Voy, ketdi mashina. Mashina ketdi. To'xta. O'tib ketma, garang, o'tib ketma dedi. Skip qo'yamiz. O'zi bajarilibdi missiyasi. Brat ketibdi hali ham. Mana abjag'i chiqib ketdi bu buni. Yoppana brat. Lekin balonni qaranglar, chotki turibdi baloncha. Balonchaga gap tegmasin undan keyin. Birinchi o'rin olaman-da, конечно, qiynaldim. O, mana tunnelimiz. Tunnelni crash test qilamiz endi, to'g'rimi? Ey, brat, yuring qani. Oy, молодец. Oh. Motor o'chib qoldi. Motor o'chibdi. Bu yoqda motor o'chmaslik kerak ekan. Day, brat, ketdik. Shuni o'tdik, yaxshi. Bundan ham o'tdik mana. Bitta buril. Brat, burilish kerak, chapga burilish kerak. Tushing davay. Oh, motor yemasi, motor ketmasi. Oh, motor ketmadi. Zo'r, tomi yo'q, no normal. Zato ichida shopper yo'q. Voy, ketdi yana. Ta bajarilibdi-yu. Missiya bajarilmabdimi? Kontayn. Hop, restart qilamiz boshqatdan. Yana tunnel. Mana bularga tiyinmasdan o'tish kerak ekanda. Hop, o'ngdan o'tamiz, davay. Mana ishlarimiz o'ngidan keldi, mana ko'rdinglar, bittadan o'ngdan o'tdik. Bu yoqdan ham o'ngdan o'tamiz. Ko'ryapsizlar, ishlarimiz o'ngdan keladi-da, har doimgidek. O'ng qo'l, chap qo'l demaslik kerak mana. O, ana, o, salingni pandiymiz. Hech balo qilmaydi, hech narsa qilmaydi. Davay. Mana shu yerdan bitta o'ting. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Ey, chap bekor ketdik-da, shu chap bekor ketdik. Yo, normal, normal. Iltimos, to'xta. Voy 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 voy, to'xta, to'xta, to'xta. Ye. Mana olaylik. Контейн, контейн. Давай. Вот, вот, buril, mashina burilmaydi. Yashni tekis ket. Ha, opalaringni sani, opalaringni. O'l bu kuningda, o'l. Motoring o'chmay, o'la. Har doimgidek mana o'ng qo'l qoidasi ketdik mana. Voy, voy, o'ng qo'l, voy, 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 chichvor, chichvor. Oxirgisi bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa turyoq bo'lsin. Tunnel bilan o'zi bilan kirib ketmaydi mashina bilan. Keyingisi mana gelik ochilar ekan, gelikni pachag'ini chiqaramiz. Voy, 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 to'xta, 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 to'xta. Sekin, sekin, alyo, sekin. Drift qilishga balo bormi qarang. To'xta, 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 to'xta. Ha, ana shunday. O, mana, voy, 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 ey, san mana. Ha, o'l bu kuningni, o'l. To'xta, to'xta, chiqib ket bundan. Asabimni yeding san. Bu yoqda garaj endi. Garajda mana uni olamiz. Salmonni. Salmon brat. Moshinchi ham devona. Keyingisi mana gelik bor ekan. Volkswagen, bunisi Gelikwagen. Endi oxirgisi bu VIP ekan. Bu endi Dodge'da o'zimizni moshincha mana. Menimcha do'stlar, bugunga yetadi. Agarda videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolargacha xayr.